Taraqqiyot va farovonlikning asosiy omili yurtimizda davlatimiz rahbarining tashabbusi bilan tadbirkorlikni rivojlantirishga berilayotgan yuksak e'tibor desak maqsadga muvofiqdir. Bu esa tadbirkorlikni taraqqiy toptirishda, provardida esa inson manfaatining yuksalishida asosiy omil bo'lib xizmat qilayotir. Oliy sug'ta har bir oila tadbirkor dasturi asosida keng ko'lamli ishlar amalga oshirildi. Bu esa tumanda ishsizlik muammosini bartaraf etilishida muhim ahamiyat kasb etmoqda. Xususan birgina Aslonboy ko'p tarmoqli fermer xo'jaligi qoshida tashkil etilgan g'isht ishlab chiqarish korxonasida 30 kishiga doimiy ish o'rni yaratildi. Mana hozirgi kunga kelib 30 mingta xom g'isht, 15 mingta pishgan g'isht chiqaryapmiz. Necha kishi ish bilan ta'minlangan? Hozirda bizda 30-35 ta ish bilan ta'minlangan. Mana shu ishlarimizda 3 mahal issiq ovqat, issiq joy yotoqlariga. Bularda ish maoshlari hozirgi kunda 2 milliondan yaqin 5 milliongacha oylik ish haqi olishadi. Ishlab chiqarilgan mahsulotlarga ehtiyoj qanaqa sug'ti tumanida? Mana hozirgi kunda ehtiyoj pishgan g'ishtimizga firmalar kelib olib ketyapti. Aholi xo'jaliklari olib ketyapti. Eng muhimi, so'nggi yillarda oli sug'ta qurilish ishlari avj olgani bois tumanda bu mahsulotga ehtiyoj katta. Yana bir muhim jihat, O'zbekiston Respublikasi Bosh vazir qabulxonasining tashkil etilishi sug' tumanida ham o'zining yuksak natijasini bermoqda. Tadbirkorlarni qiynab kelayotgan muammolar esa tobora o'z yechimini topayotir. O'zbekiston Respublikasi Bosh vazirining sug' tumanidagi tadbirkorlar murojaatini ko'rib chiqish qabulxonasi vakillari hududlarga borib, tadbirkorlarni qiynab kelayotgan muammolarni joyida bartaraf etishga urinayotganlari yuqoridagi fikrimizning yorqin dalilidir. Natijada tumanda tobora tadbirkorlar soni ko'payib bormoqda. Bosh vazir tadbirkorlar murojaatlarini qabul qilish qabulxonasi xodimlari barcha masalalarni joyiga borib hal qilyapmiz. Har kuni barcha tadbirkorlarni ish joylariga, uyida bo'lsa uyiga, agar boshqa joyda bo'lsa, qayerda ishlab chiqarish bo'lsa, o'sha joyga borib ko'rib, tadbirkorlar bilan suhbatlashyapmiz, ularni yuzaga kelayotgan masalalarni hal qilishga imkon darajasida o'zimizda tumanda hal bo'ladiganini, tumanda viloyatda hal bo'ladigan masalalarni viloyatda hal qilishga harakat qilyapmiz. Tadbirkorlarga keng imkoniyat yaratib berilgani sabab bu faoliyat tobora rivojlanib boryapti. So'x tumanida necha kishi tadbirkorlik bilan shug'ullanadi? Hozir So'x tumanimizdan 2,5 mingtadan ortiq tadbirkorlar mavjud. Tadbirkorlarning har bir yo'nalishi bo'yicha keng yo'l ochib berilgan. Mana qishloq xo'jaligidagi mana qo'shimcha tadbirkorlik bilan ham shug'ullanyapti. Milliy hunarmandchilik bilan shug'ullanyapti. Bundan tashqari har bir oila tadbirkor davlat dasturi asosida har bir xotin-qizlar tadbirkorligi bilan ish bilan ta'minlash dasturlar asosida barcha tadbirkorlikni rivojlantirishga va bundan keyin kengaytirishga harakat qilyapmiz. Tumandagi tul mahalla fuqarolar yig'inida yana bir tadbirkor tomonidan gips ishlab chiqarish korxonasi faoliyat boshlangani mazkur hududda yashovchi aholining qisman bo'lsa ham ish bilan ta'minlashda muhim ahamiyat kasb etadi. Tadbirkor esa ishlab chiqarilgan mahsulotni nafaqat tumanga, balki vodiyning boshqa shaharu qishloqlariga, qolaversa, qo'shni davlatlarga eksport qilish harakatini qilmoqda. Bu yo'lda tadbirkorga Bosh vazir qabulxonasi yaqindan ko'mak